Assalomu alaykum do'stlar. Men kinomanman va bu sevgilim zombi filmi. Uni tomosha qilishni istasangiz video kommentariyasida manzili qoldirilgan Telegram kanalimizga tashrif buyuring. Biz esa boshladik. Bed ismli qiz ormonga sayr qilishga jo'nagandi. Ormonda uni ilon tishlab olgan va qiz shu onda vafot etgan. Uning ota-onasi Mori va Jinilar, yigiti Zak bundan juda qiynalishdi. Yigit o'zini qo'yarga joy topolmas va kuni bilan kayfiyatsiz holda yurardi. U betsiz g'amgin edi. O'shanda Zak ularnikiga mehmonga borishni o'ziga odat qilib oldi. U betning otasi bilan suhbatlashar va ko'k-o'tlardan tortishardi. Kunlardan birida tushunarsiz hodisalar sodir bo'la boshlaydi. Zak lokumlarnikiga mehmonga kelganida ularning uyidan oq sochlari Perlin otilib chiqadi. Qo'rqib ketgan ayol hech nimani tushunmagan Zakning yonidan o'tarkan bu yerdan ketgani yaxshiligini aytadi. Yigit uyga kirganida Betning ota-onasi qizlarning narsalari joylangan qutilarni ochayotganliklarini ko'radi. Jinini qizini kam suratga olganligi xafa qilyotgandi. Zak ulardan Perlin haqida so'rashga urinadi, biroq ular aniq javob berishmaydi. O'shanda u qutilardan biridan Betning sharfini topib oladi va uni esdalikka berishlarini so'raydi va Jini uni beradi. Zakning uyida ham holat yaxshi emasdi. Uning ovqat yemasdan uxlamay yurganligidan xavotir olgan ota-onasi uni ruhlantirishga harakat qilishadi. Kyle'ning tan soqchisi bo'lgan akasi esa qurollarga mukkasdan ketgan edi. U imkon tug'ilishi bilan Zakni yerga urishga urinardi. Kunlardan birida Betning ota-onasi eshikni ochmaydi. Ularni ichkarida deb o'ylagan Zak uni ichkariga kirgizishni istashmayapti deb o'ylaydi. Yigitning ota-onasi esa ularnikiga boraverib jonlarga tekkanligini ta'kidlashadi. Zak tinchlanmaydi. U mehmonga borishni va qo'ng'iroq qilishni kanda qilmaydi. Ularning mashinasi uyda edi, demak, ichkarida aniq kimdir bor. Shu sabab yigit uyni aylanib o'tib, nima bo'layotganligini ko'rmoqchi bo'ladi. Derazalardan biridan qaragach, qizning sharpasini ko'radi. U uyda bet yurganligini tushunadi. Zak xursandchilik, qo'rquv va tushunmovchilikdan aqldan ozaydi, uyga bostirib kiradi. Shu damda chaqiriqqa Kyle yetib keladi. Ukasiga qurol o'qtalgan yigit begonaning yeridan ketishni buyuradi. Zak unga betni ko'rganligini aytadi, biroq u uni aqldan ozgan deb hisoblaydi. Ukasini uyga kuzatib olgan Kyle ishiga ketadi. Tun tushadi va buning tagiga yetishga qaror qilgan Zak Lokinlarning hovlisiga kirib oladi. Endi u Jinni betni olib ketayotganligini aniq ko'rdi. Yigit uni ichkariga kirgizishlarini talab qiladi va ichkariga kirgach qizining ortidan yuguradi. U Jinni va betlarning ortidan yetib keladi. Zak bu holatdan shokka tushadi. Bet o'lmagandi. U hech nimani esla olmas yoki o'zini hech nimadan xabar yo'qday tutardi. Zak unga va uning ota-onasiga qichqirib uydan chiqib ketadi. Uyga qaytgach ota-onasiga uni betdan ajratganliklarini sababi qiz undan qutulishni istaganligini aytadi. Zak betning to'satdan paydo bo'lganligini hazm qila olmaydi. Yana o'zini qo'yarga joy topolmagan yigit hammasining tagiga yetishni istardi. Yigit qizchasi dafn qilingan qabrga boradi. Uning qabrida esa bitta odam sig'adigan teshik bor edi. Qandaydir shubhali narsa sodir bo'lganligini tushungan Zak lokumlar uyiga keladi. Betning otasi uni kirgizadi, biroq oldin yon atrofga nazar soladi. U qizining boyfriendiga buning qanday sodir bo'lganligini bilmasliklarini aytadi. Shunchaki kunlardan birida oldilariga qaytib kelgan Bet u bilan nima sodir bo'lganligini esla olmagandi. Qizning ota-onasi uni qayta tirildi deb hisoblashadi. Zak esa uni zombiga aylangan deb o'ylaydi. Yigit buning qanday sodir bo'lganligini aniqlash uchun politsiya va olimlarni chaqirishni taklif qiladi. Zak betga uning o'lganligini aytish kerak deb hisoblaydi, biroq qizning ota-onasi bunga qarshi bo'ladi. Shokinga bet tushib keladi. Yigit unga o'limi haqida aytmoqchi bo'ladi, biroq undan bo'sa olgan qiz uni endilikdagi doimiy yotog'i bo'lgan chordoqqa olib keladi. Qisqa suhbatdan so'ng bet yigitga tashlanib qoladi. U muhabbat istardi, biroq Zak sobiq sevgilisidan qo'rqardi. U qiz uni yeb qo'yishidan qo'rqayotgan edi. Biroq qichiq baribir ustun keldi. Bet ham xuddi oldingiday suhbat qurardi. Juftlik bir-birlarining quchoqlariga otilishadi, biroq kutilmaganda Bet yigitni to'xtatib qoladi. U ota-onasi ularni eshitishidan qo'rqardi. Zak esa sayr qilishni taklif qiladi, bu Betga moyday yoqib tushadi. Biroq ota-onasi qizini tashqariga qo'yishmaydi. Ular uni o'lgan deb o'ylagan odamlar ko'rib qolishlaridan qo'rqishardi. Oxir-oqibat sevishganlar taslim bo'lishadi. Biroz telik ko'rishgach, bassenda cho'milib olgan Zak uyga ketadi. Yo'l bo'yi yana bir g'alati narsaga duch keladi. Ko'cha bo'ylab yaxshi kiyingan erkak nimadandir qochayotgan edi. Biroq bu bilan Zakning ishi yo'q edi. Bet yana u bilan birga edi. Yigitning ota-onasi o'g'illari yaxshi tomonga o'zgarganligidan xursand bo'lishadi. U yana kular va xushchaqchaq edi.
U hayotga boshqacha nazar bilan qarayotgan edi. Baxtiyor Zak Betning oldiga jo'naydi, biroq yo'l bo'yi eski tanishi bo'lgan qariya pochtachini uchratib qoladi. Zak anchadan beri ko'rishmaganliklarini aytgach, pochtachi uning nima haqida gapirayotganligini tushunmaydi. Bundan so'ng unga begonalarning xatlarini berib, mashinasiga o'tirib alqashlarday ketadi. Biroq sevgidan sarmast bo'lgan Zak atrofida sodir bo'layotgan g'alat hodisalarga e'tibor qilishni istamaydi. U Betning uyiga boradi. Uning ota-onasi ham baxtli edi, sababi qizlari uyda. Barchasi o'z o'rniga tushayotgan edi. Ammo Bet o'zini g'alati tutayotgandi. U gultuvaklardagi tuproqni chordoqqa olib ketadi. Zak ayyorlik qilib Betni sayrga olib chiqishga ota-onasini ko'ndiradi. Bu ikkovi skverga kelishadi va bo'sh bolalar maydonini topib, birga qum o'ynashadi. Bundan so'ng ochiq osmon ostida suhbat qurishadi. Zak Betni uyiga olib kelganida qizning yuzida quyoshdan kuyish alomati paydo bo'ladi. Qizning ota-onasi bundan qo'rqishadi, biroq Zak ularni tinchlantiradi. U bunga yoqardi. Juftlik baxtdan sarmast edilar. Biroq Jini va Morelar xavotirda edi. Ostonada Mori ularning qizini olib ketgani uchun Zakka tanbeh beradi, bundan so'ng ularnikiga kelishni man qiladi. Biroq bu Zakni to'xtatib qolmaydi. Tunda hovliga yashirincha kirgan yigit derazadan Betni chiqarib oladi va u bilan sayrga jo'naydi. Baxtli juftlik plyajga kelishadi. Zak qizga yangi qo'shig'ini kuylab beradi, biroq bu qizga yoqmaydi. Bu qizning qattiq jahlini chiqaradi va u bilan nimadir sodir bo'lishni boshlaydi. Bet atrofdagi barcha narsani aql bovar qilmas kuch bilan vayron qiladi. Qo'rqib ketgan Zak qizchasini plyajdan olib ketmoqchi bo'ladi. Betning ahvoli yaxshi emasdi. U qo'liga ilgan narsani sindirishda davom etadi. Qiz mashinada ham tinchlanmaydi. U Zak uni tashlab ketishidan qo'rqardi. Holatni faqatgina radiodagi sokin qo'shiq iziga soladi. Zak uni uyiga olib borib, derazadan ichkariga kirgizadi va u yerda tuproq devorlarni ko'radi. Bet tuproq bilan butun xonani chaplab chiqqandi. U shu orqali o'ziga xos qabr yasagandi. Bundan qo'rqib ketgan Zak ketmoqchi bo'ladi, biroq qiz uni kuch bilan zo'rlashga urinadi. Biroq buni amallay olmaydi va yigit qochib qoladi. Zak nima qilishni bilmay qoldi. Uning sevgilisi juda kuchli va beqaror bo'lib qolgandi. U kafeda yolg'iz o'tirganida uni Erika ismli qiz chalg'itadi. Ular eski do'stlar edi. U Bet sabab unga hamdardlik bildiradi. Ular birga o'tirib tushlik qilishadi. Suhbatlashishadi va Zak kafedan ketayotganda tasodifan Betni urib yuboradi. Qiz uning ortidan shu yergacha kelgandi. U yigitni rashk qilar va u doim uning yonida bo'lishini istardi. Shu onda kafedan chiqqan Erika Zakning oldiga keladi. Qandaydir qiz uning yigitchasi bilan gaplashayotganligini ko'rgan Betning qattiq jahli chiqadi. Janjal boshlanadi, biroq Zak holatni izga solishni uddalaydi. Sevgilisiga ularning munosabatlari nega bunday g'alati bo'lib qolganligini tushuntirish uchun Zak uni qabrga olib boradi. U qizga u ilon chaqishidan o'lganligini aytadi. Uni ko'mishgandi, biroq u tashqariga chiqib olgandi. Bunga ishonishni istamagan Bet yana o'zidan ketib, Zakni bir urib yiqitib, uning mashinasini o'g'irlaydi. Zak yarim tunda uyiga qaytadi, eshikni ochishi bilan unga qayiq qurol o'qtaladi. Ota-onasi uni tinchlantirishga urinishadi, u esa o'zini g'alati tutayotgan har bir insonni otib tashlashga tayyor edi. O'lgan bobosi stulda o'tirganligini ko'rgan Zak gap nimadaligini tushunadi. U dunyodan nafaqat Bet, balkim boshqa marhumlar ham qaytib kelishgandi. Shahar sarosimaga tushib qolgandi. Politsiya sirenalari tinmasdi. Zakning oilasi ham o'zini qo'yarga joy topa olmayotgandi. Ular Qelni zo'rg'a tinchlantirishgandi, hamki uyga shu uyning sobiq egalari kirib kelishadi. Ular ham qachonlardir o'lishgandi, endi esa tirilib, uylarning yangi egalarini haydashmoqchi edi. To'stopalon vaqtida Mori yetib keladi. U ularnikiga borib, betga o'lmaganligini va hammasi joyida ekanligini aytib, uni tinchlantirishni so'raydi. Zak esa ularning sobiq uy xizmatchisini topishga kirishadi. Zak jodugar oilasidan bo'lgan aynan shu ayol sehr yo'li bilan o'liklarni qabrlardan chiqishga sabab bo'lgan deb o'ylardi. Zak Bet bilan gaplashish uchun uydan ketishga majbur bo'ladi. Buning o'rniga Mori unga Perlining manzilini berishga so'z beradi. Biroq Betni hech narsa tinchlantira olmasdi. U hamma narsani vayron qilar va hatto odam go'shtini tatib ko'rishga ham ulgurgan edi. Qo'lidan hech nima kelmasligini tushungan Zak Perlining manzilini berishlarini so'raydi. Mori bundan bosh tortadi, biroq Jini manzil yozilgan kitobni beradi. Zak shoshib yo'lga chiqadi, biroq mashinaga Bet ham minib oladi. U ham Zak bilan ketishni istardi. Yigit Perlin yashaydigan motelni topadi, biroq ichkarida erkak kishi javob beradi. Uning akasi u o'liklarni chaqirmaganligini, uning betlarning uydan ketishining sababi esa Mori uni zo'rlamoqchi bo'lganligini aytadi. Tegajonlikka chidolmagan ayol ularnikidan ketgan edi.
umidsizlikka tushgan Zak holatni qanday izga solishni bilmasdi. Bu vaqtda shaharda to'stopolon boshlanadi. Tirilgan o'liklar ko'chalarda izg'ib yurishadi. U mashinaga qaytib keladi, biroq Bet u yerda emasdi. Uni olib ketmoqchi bo'lgan Mori yigitga qurol bilan tahdid qiladi. Zak unga qarshilik qilmoqchi bo'ladi, biroq boshidan zarba yeb hushidan ketadi. Ertalab o'ziga kelgan Zak qochish kerakligini tushunadi. Zak uyga qaytadi, biroq u yer alg'ov-dalg'ov bo'lgan edi. Basseynda esa bir qancha yonib ketgan jasadlar yotgandi. Zak bu uning oilasi deb o'ylaydi va lokimlarning uyiga jo'naydi. Mori bir necha soat oldin qizi tomonidan yeb qo'yilgandi. Jini esa Betni zanjirband qilib qo'yib, uni go'sht bilan boqayotgan edi. Zak uni sayrga olib chiqishga urinadi. Bunga rozi bo'lgan qiz gaz plitasi bilan birga o'rnidan turib, haqiqiy zombilar kabi o'kirib yigiti bilan sayrga jo'naydi. Ostonada akasini uchratadi. Qarshilik bandasiga qo'shilgan Kayl ular bilan birga zombilarni o'ldirayotgan edi. U Betni o'ldirishga urinadi, biroq Zak unga qarshilik qiladi. O'shanda unga qurolni bergan Kayl undan Betni o'zi otib tashlashini so'raydi. Odam va zombi juftligi chiroyli joyga kelishdi. Qoya yoqasida to'xtab, quyosh botishini kuzatishadi. Zak Betning ahvoli yaxshimasligini tushunadi va unga sevgi izhor qilib boshiga o'q uzadi. Bet yelkasidagi plita bilan birga pastga o'mbaloq qoshib ketadi. Sevgilisini o'ldirgan Zak uning ota-onasi va akasi yashirinayotgan qochoqxonaga keladi. U yerda Erikani uchratadi. U ularni qochishga va odamlardan uzoqroqqa ketishga ko'ndirmoqchi bo'ladi. Biroq shu onda chiroq yonib televizorda yangiliklarni uzatishadi. Reportyorlari zombi apokalipsisni to'xtatishga muvaffaq bo'lganliklarini va shahar aholisi endilikda xavfsizlikda ekanliklarini xabar qilishadi. Oradan bir qancha vaqt o'tgach, Zak yana Betning qabriga keladi va uning sharfini qoldiradi. Uning yonida esa Morining qabri joylashgandi. Zak unga birga o'tkazgan o'yinlari xotirasi sifatida shaxmat figurasini qoldiradi. Zakni uning onasi va Erikalar kutishayotgandi. Ko'rinishidan bu ikkovi bir-birlarini yoqtirib qolishgan. Zak Erikaga birga tushlik qilishni taklif qiladi va u rozi bo'ladi. Buni ko'rib turgan Zakning onasi bundan xursand bo'ladi. Uning o'g'li Betni unutib, yashashda davom etishga tayyor edi. Shu bilan film tugaydi. Do'stlar, tomosha qilganingiz uchun rahmat. Film haqidagi fikringizni kommentariyada yozib qoldiring, videoga like bosishni va kanalga obuna bo'lishni unutmang. Keyingi sahnalarda uchrashguncha, xayr.